Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislar. Video roliklarimiz keyin tarqalishi uchun iltimos, like tugmachasini bosib, obuna bo'lishingizni so'rayman. Men sizlarga she'r taqdim etmoqchiman. Yoqsa o'z fikringizni qoldiring. Onam bilmasin. Sovuq kesib yursam ham mayli. Tik oyoqda tursam ham mayli. Pul uchun muz o'ysam ham mayli. Qiynalganim onam bilmasin. Ko'chalarda sarson kezganim, ishlaridan rosa bezganim, dam olishdan umid uzganim. Qiynalganim onam bilmasin. Umid qadar keldim yurakka. Erishay deb maqsad tilakka, qiyinchilik xavf solmas ayolga, qiynalganim onam bilmasin. Yordamini cho'zmas kimsalar, madad bo'lmay tinmay kulsalar, qarindoshlar umid ussalar, qiynalganim onam bilmasin.